Assalomu alaykum Bozorbon kanali aziz obunachilari. Mana bugun sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan ayollarimiz uchun, opa-singillarimiz hamda ko'proq qiziqarli bo'ladigan aziz erkaklarimiz, aka-ukalarimiz uchun mashinamizning bezaklari, hozirgi kunda narxlari qanday bo'lyapti? Yangiliklar bormi? Shular haqida ma'lumot olgani eski mashina bozori, ya'ni zapchas bozoriga yetib keldik. Hozir shular haqida to'liq ma'lumotlarni shu do'kon egasidan olamiz, qani ketdik. Assalomu alaykum Ilhamjon aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Mana Bozorbon kanalini obunachilarining talab va istaklariga binoan hozirgi kunda mashinamiz uchun turli xildagi bezaklarimiz narxi qanday bo'lyapti? Shular haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz. Masalan, Cobalt pistochnik stoplarimiz 120 dollardan. Hozir radnoy stopini 50 dollarga olib qilamiz. 70 dollarga ustunovkalar bilan qilib beramiz. Ya'ni masalan, nima kamchiligi bo'lsa, monitor, kamera, registrator, mejigallar, antiradarlar, oblisovkalar, nima kerak bo'lsa bor. Oblisovkalarimiz qanchadan bo'lyapti? Ravonlarga 700 ming so'mdan qilib beramiz. Ustunovkalar bilan. Nexia 3 larga ham shunaqa narxda. Mejigallarimiz, oddiy pultlarimiz bor, ochib yopadi. Bularimiz 150 ming so'mdan qilib beramiz. 906, 907 pultlarimiz 90 dollardan boshlab 215 dollargacha ketaveradi, davom etaveradi. Keyin yana nima? Masalan, antiradar. Yo'q, 8800. 215 dollarga prashkasi ichida qildirib beramiz. 7700 ni 145 dollarga prashkasi ichida qildirib beramiz. Bu yerda kolonkalarimiz turibdi. Kolonkalarimiz narxlari qanchadan? Kolonkalarning narxi 300 ming so'mdan boshlab 170 dollargacha bor. O'rtacha yaxshisini qo'yaman desa 500 ming so'mga ishi bitadi. 500 ming so'm xizmatlari ichida. Xizmatlari ichida beramiz. Bu yerda ayollarimiz uchun ham turli bezaklarni ko'ryapmiz. Ayollarimizning mashinalariga mos keladigan bularimiz narxi qanaqadan? Salfetka solib qo'yadiganlari turibdi. Bu yerda telefonlar qistirib oladigan, bu yerda mana kichkinagina samolyotchalar turibdi. Hop, salfetka soladiganlarimiz narxi 250 ming so'mdan. Standart narxi. Brady oynalarimiz 150 ming so'mdan. Chunki bularda qo'l mehnatligi uchun qimmat. Parava soladiganlar bor. Ularimiz 100 ming so'mdan. Telefon pastavkalari 100 ming so'm, vertolyotlarimiz 150 ming so'mdan. Bu Chanel atirlarimiz 100 ming so'mdan. Bular nima uchun? Magic Arcane'ni solib qo'yish uchunmi? Uyli kaliti, pultlar ilib qo'yish uchun. Oshcha, oshcha mayli uchun kalitlarni akkuratni qilib olib yurish uchun. Bu yerda Magic Arcane g'ilofchalari turibdi. Bular qanchadan? Kojalari 50 ming so'mdan. Zamishlari bor, zamishlarimiz 100 ming so'mdan. Karbonlarimiz ham 50 ming so'mdan. Karbonli pultchoqlarimiz. Bu yerda chexollarimiz turibdi, murskoy hamda jenskiy mashinalarga. Ularimiz qanchadan? Ayollarimiz uchun, misol uchun, bu chexollarimiz qanchadan? 1 million 100 ming so'mga ustunovkalar bilan qilib beramiz. Jenskiylarni, erkaklar uchun 800 ming so'mdan boshlab 300 dollargacha chexoli bor. O'zini vibriga qarab. Har xil turlardan ko'rsak bo'ladimi? Bor. Salan sidinidagilar. Ularimizning narxi qanchadan? Buni 1 million so'm qilib beramiz. Yonidagini 1 million 100 ming so'm ustunovkalari bilan qilib beramiz. Bu yerda yana pachkada ochilmagan yangi har xil turdagi chexollarimiz bor. Zamonga qarab redline bo'lib ketgan. Buni ham narxi bir xil, 1 million 100 ming so'mdan. Bular universal. O'ziga tushadigan chexollarimiz bular. Toshkentniki. Dizayn 2024. Alkantara bo'ladi bular. Bularimizning narxi 700 ming so'mdan. Ustunovkalarini ichida qilib beramiz. Bizdan olingan narsaning imkon darajasi ustunovkasini ichida qilib beramiz. Hozir shu yerda bitta savol paydo bo'ladi. Bu chexollarimiz qaysi mashinalarga tushadi asosan? Universal bo'lib, Gentra, Cobalt, Malibu, Tracker, Orlando ketaveradi. Universallarga ham tushadi. Bu yerda mana ko'ryapsiz, har xil turdagi chexollarimiz turibdi. Bular ham har xil mashinalarga tushadi. Ularning narxlari qanchadan? Ularning narxi o'rtacha 450 ming so'mdan 700 ming so'mgacha bor bularning ichida.
Nexia 3 Cobalt, Gentra Nexia 2 Spark. Aslan oy bular. Bu yerda mana aziz ayollarimiz hamda opa-singillarimiz qishda sovqatmaslik uchun hamda chiroyli bezak hisobida foydalanishadi. Erkaklarga nisbatan demoqchiman, bularimizning narxi qanchadan? Qo'lingizdagi 400 ming so'mdan jupi, naturalni Xitoy, nari chekadagi Xitoy, 50 dollardan jupi. Xohlasa, pondi salonga komplekt qilib beramiz, 120 dollar bo'ladi. Orqaga salonga o'tiradigan, orqa spinkalariga da qilib beramiz. Bu yerda hozir rullarimiz turibdi, multirullar. Bulardan narxi qanchadan bo'ladi? Har xil mashinalarga bora? Cobaltga multiroll jossilari bilan, ustunovkalari bilan cruise control ham bosib beramiz, 600 ming so'mga qilib beramiz. Rolini o'yib, chekalariga qo'yib, buni ustunovkalari bilan 600 ming so'm qilib beramiz. Rullarimiz Zavadskoy Cobalt roll 40 dollar. Bu yerda mali bu rullar bor. 120 dollardan 400 dollargacha rullar bor. Kim bu morolda ham aka? Har xil mashinalarda. Bu rol anjanda bitta deyolmayman, ikki tosa kerak. Tracker 10X Monza minadigan akalarimizga yangilik aka, Kovunli karbon, original Alcantara tortilgan. I anatomiya qilingan. Buni narxini kelsanglar aytaman. Bu yerda Malibu barlarimiz turibdi. Bularimizning narxi qanchadan? Bular yangimi yoki? Ha, Toshkent. Birga bir tushadigan. Bu 10X ga yonidagisi XL 2018 Malibu original bar. Buni narxi 200 dollar, buniki 150 dollar. Bu yerda mashinamiz uchun yostiqchalar ham turibdi, adashmasam. Bularimizning narxi qanchadan? Jenski qo'lingizdagi jupi 25 dollar. Ko'jaligi, ularimiz 200 ming so'mdan qilib beramiz jupini. Qolganlari donalik qolgan 100 ming so'mdan qilib beramiz. 100 ming so'mdan. Bu yerda yana boshqacha xillari ham turibdi. Ularning narxi qanchadan? Kichkina hamda kattalari? Kichkinalari 15 dollardan jup. Kattalari bir xil 25 dollar. Kattalari 25 dollardan. Video registrator mana. Aslan uni kerak bo'ladi. Lenovo 40 dollar ustunovkalar bilan qilib beramiz buni. Oldi orqa zadnik qiladi. Salonni ichidan orqa kamerasini ligirovka qilsa bo'laradi buni. Hozir bularda narxi ichida xizmati bilan. Xizmat ustunovkalari bilan birga qilib beramiz. O'zbekiston ishlab chiqarilgan GM mashinalariga arzonroq yoki chetdan kirgan inomarkalarga qimmatroq bo'lmaydimi? Unda narxi katta rol o'ynamaydimi? Ko'p razisa qilmaydi. Oshib ketsa 100 ming so'm razisa qiladi. Chunki inomarkani ishi elektronni ishligi uchun qimmatroq yuradi. Elektriklar ham qo'qadi uni anaqa qilgan. Zavadskoy mikrofonlarimiz turibdi. Ularimizning narxi qanchadan? Gentralarimiz 80 dollardan. Tepasidagi Cobalt Zavadskoy 30 dollardan qilib beramiz. Bularchi? Bular ham Gentra Nexia 350 ming so'm, bu 725. Mikrofon jinnakalar yaxshi tushunadi buni. Buni 80 dollar qilib beramiz. Ilhom aka, bu yerda turli xildagi polilarni ko'ryapmiz. Bularning narxi qanchadan? Qaysi mashinaga tushadi? Hamma mashinaga bor. O'zbekistondan chiqayotgan i chetdan kelayotgan mashinalarga to'g'ri beramiz. Bunisi Evacor 300 ming so'mdan Xitoy material, Toshkent o'zimizdan Toshkentga chiqayotganidan. Buni 3D 300 ming so'm qilib beramiz. Buni narxi 250 ming so'mdan qilib beramiz. Ha, hozir o'rta trendda bo'layotgan poli ikkovi. Ko'p talab tushayotgan shu. Ilhom aka, hozir men salondan bitta Gentra mashina olib chiqdim deydi. Unga o'zimga qulaylik yaratish maqsadida, komfort bo'lish maqsadida noldan boshlab oxiriga to'g'ri qanday bezaklar tanlasam, xizmati bilan qancha narxga tushishi mumkin o'rtacha? Unga bitta bejigar qo'yasiz, 906 qo'yaman desangiz, o'rtachasi 90 dollar. Bu yerga ketaverdi 210 dollarda to'xtaydi. Registrator qo'yasiz. Monitor qo'yasiz. Bitta chihol qo'yasiz. Rul bar qo'yaman, u xohishingizga bog'liq. Mali bu bar yoki mali bu rul. Aslan u chihol polik, mejigar i registrator. O'rtacha hisobda bir 300 dollar 300 dollar atrofida pul ketadi. O'rtacha hisobda. O'sha misol Gentraga shu qilingan komfortlarda ko'proq endi odamlarda kelgan klientlarda tanlagan bezagiga qarab narxi o'zgaradi. O'zgaradi. Malibu bar qo'yaman deydi ko'pchilik, rul qo'yaman deydi, American Cobra bo'ladi. Ular narxi qo'shiladi. O'rtacha 300 dollar. O'rtacha 300 dollar xizmati bilan bo'ladi. Bo'ladi.
İlham aka, mana hozir Lacetti jentralarga o'rtacha qancha rasxod ketishini aytib o'tdingiz. Endi misol uchun Cobalt bu xo'p, mana olaylik trekerda aytaylik. Trekerga 0 dan boshlab komfort holatga kelgunga qadar qancha rasxod ketishi mumkin? Mana tayyor ish ustiga keldinglar. Treker ablisovkamiz i parok Malibu signal qo'yilyapti. Ablisovkamiz 900 ming so'mga sinovkalari bilan bo'lyapti. Ko'rishinglar mumkin mana. Lexus ablisovka eng so'nggi rusumi. Nomerlari ham pastga tushadi. Xudo xolisa akkuratni bo'ladi. Malibu signali 130 ming so'mga sinovkalari bilan bo'ldi. Parogimiz 850 ming so'mga sinovka qilyapmiz. Abdulla signalda chop qo'y-ku. Signal ham boshqacha chiqadi. Xizmat bo'lsa, xudo xolisa cho'llari bor, nakitkalari bor. Boshqa xizmatlari bo'lsa ham qilib bera olamiz. Hozir bu trekerga chexol qo'ysak, video registrator, undan tashqari mejiklar, hamma yo'g'i bilan ablisovka, ashyo signal nimalari qancha ketadi o'rtacha? O'rtacha hisobda bunga ham bir 500 dollar atrofi ketadi. Ha, chexoli bitadi ichida, registratori bitadi, parogi, ablisovkasi, signali bitadi. Undan tashqari, xo'p, Lexus ablisovkasidan tashqari, klientlarda o'zini tanlagan ablisovka yoki chuqurlarga qarab tur, narx yoki ko'tariladi yoki tushadi, ko'proq tushadi bundan, bunga nisbatan. Ilham aka, hozir mashina bezaklari do'koningizning ichidan mashinani ichiga sepiladigan hamda ilib qo'yiladigan turli shirin hiddagi asvijitellarni ko'ryapmiz. Bular narxi qanchada? Hop, ilib qo'yadiganlarimiz 20 ming so'm, 30 ming so'mdan boshlanadi. Salon ichiga sepib qo'yadiganlarimiz 40 ming so'mdan boshlab 200 ming so'mgacha bor. Soy tumanlar bor ularning ichida. Lyori satrlarimiz bor. Lyori satrlari. Ularimiz narxi 60 ming so'mdan lyorilarimiz. Soy tumanlarimiz temirliklar 100 ming so'mdan qilib beramiz. Ilhamjon aka, endi shu sizni do'koningizni izlab Bozorbon kanal orqasidan keladigan obunachilarimiz qiynalmaslik uchun osonroq topish uchun bizga telefon raqamlari aytib o'tsangiz. Bo'ladi. 97lik 571 0101. Bu yana qo'shimcha telefon nomer 88lik 5410 257 nomerga murojaat qilinadi. Rahmat kattakan. Xizmat bo'lsa, kelinglar. Sizlarni orqadan kelsak, yana skidkalar qilib beramiz. Xursandmiz juda ham. Endi shuni so'ramoqchi edim. Ishingizga baraka, omad tilaymiz. Siz yaxshi o'tsin. Rahmat sizlarga.